Leningrad vilayati Lomonosovskiy tumanida o'zbekistonlik 25 yashar Zuhriddin Bo'riyevni 23 yilga qattiq rejimlik koloniyada jazo o'tashga mahkum etdi. O'zbek muhojiri o'tgan yilning sentyabrida 60 yashar mahalliy ayolni zo'rlab o'ldirganlikda aybdor deb topildi. Mahkama tafsilotlari bilan men Umidbek. 2018 yilning 17-sentyabrida chiqarilgan sud qaroriga muvofiq o'zbek muhojiri shuningdek zo'rlash, talon-taroj, qotillikni yashirish, mashina o'g'irlash va jinoyat kodeksining boshqa qator moddalari asosida javobgarlikka tortilgan. Rossiya tergov qo'mitasining Sosnovoborskiy tumanlararo tergov bo'limi xodimlari tomonidan yig'ilgan isbot dalillar sud tomonidan Zuhriddin Bo'riyevga ayblov e'lon qilishga yetarli deb topildi. Tergovchilar sinchkovlik bilan bir yil davomida olib borgan qidiruv-surishtiruv ishlari jarayonida yig'ilgan dalillarni inkor eta olmagan Bo'riyev sodir etilgan jinoyatlarga to'liq iqror bo'ldi, dedi Leningrad viloyati matbuot xizmati vakili adliya polkovnigi Yuliya Mataligina. Ozodlik 2017 yilning 23-sentyabrida Lomonosov tuman Cherimikina qishlog'ida qo'zg'orin tergan chiqqan Olga Tachonov yo'qolib qolgani haqida xabar qilgan edi. Uni qidirgan yo'lga chiqqan ayolning 59 yashar eri va 36 yashar o'g'li yo'lda ro'parasidan Olgaga tegishli Hyundai Creta mashinasi o'tib qolganini ko'rib, uni quvishga tushgan. Katta tezlikda Mercedes'dan qochib ketayotgan mashina yo'lda 4 ta boshqa avtomobil bilan to'qnashib to'xtaydi. Hodisa joyiga yetib kelgan organ xodimlari guvohlar yordamida avtohalokatni yuzaga keltirgan Hyundai avtomobilidan yonida birorta hujjati yo'q o'zbekistonlikni qo'lga olgan. Tekshiruv paytida yukxonadan bu avtomashina egasi bo'lgan 59 yashar Olga Tachonov ismli ayol jasadi topilgan. Keyinroq internet tarmoqlarida hodisa joyida o'zbekistonlikni kaltaklab so'roqqa tutayotgan odamlar tasvirlangan video tarqaldi. Имя, отчество твоё, говори. Бориев, доктор. Труп в багажнике откуда у тебя? А? Труп в багажнике откуда? Я парочки вала из битвы. Ты убил человека? Нет. Суд mahkamasida ochiqlangan ma'lumotlarga ko'ra 60 yashar Olga Tachonov xurmonda qo'zg'orin terib yurganda o'zbek migranti hujumiga uchragan. Bo'riyev yoshi o'tgan ayolni yerga yiqitib zo'rlagan, keyin quloqidan tilla isirg'alarini uzib olgan va jinoyat izini qoldirmaslik maqsadida ayolni tosh bilan boshiga 21 marotaba urib o'ldirgan. Sudda mashinadan topilgan jasadning polietilen paketga o'ralgan boshi yorilgani, bo'yindan arqon izlari borligi ma'lum qilindi. Tergov boshlanishida 25 yoshli Zuhriddin unga qo'yilgan ayblovni inkor etib, notanish shaxs daraxtzorda bir ayolni zo'rlayotgani va uni ham zo'rlashga majburlaganini aytgandi. Tergovchilarning ozodlikka bergan ma'lumotlariga binoan O'zbekistondan 4 yil oldin kelgan Zuhriddin Bo'riyev Leningrad viloyatida tayinli ish joyi bo'lmagan, atrof qishloqlarda turli yumushlarni bajarib kun kechirib kelgan. Lomonosov tuman sudi tomonidan aybdor deb topilgan Zuhriddin Bo'riyev keyingi 23 yilni qattiq rejimli koloniyada o'tkazadi. Umidbek, Ozodlik radiosi, Moskva.